Bir hafta buldu oturganımız geldi. Biz bize nima qilaylik? Qolganlar ketdi, oxirgi odamimiz. 200 taga yaqin odam qolgan. Yordam beringizlar. Bizlar bola chaqamiz bor ularda. Qarangki hech kim yo'q ular. Bizlar Moskvadan bizlar kasal yuqib qolmasin deb qo'rqib qochib kelganmiz uyga. Qo'rqib uyga ketamiz deyapmiz. Bizlarga hech narsa kerak emas. Non ham, suv ham, palatkasi ham kerak emas. Bizlar uyimizga yetib olsak bo'ldi. Hurmatli prezidentimiz, yordam beringizlar, iltimos sizlardan. Yordam beringizlar deb. Hech kim bizga qarmay qilmayapti. Qolgani ketdi, bizlar 200 ta qoldik. Shunga yordam beringizlar, iltimos. Gapiringizlar sizlar ham, gapiringizlar. Bu prezident bizni ham bola chaqamiz kutib o'tiribdi, Xorazmdanmiz bizlar. Biz ham qolib ketdik dedi. Anatamiz kasal bizani. Yana mana shunchasiga yordam qildingiz bizga. Yana bir marta qo'llab, yana bir marta o'zingizni ko'rsatib bizga, yana bir marta oilamiz bag'riga qaytishingiz uchun amaliy insonparvarlik, otalik yordamingizni bizga qilsangiz, sizdan o'tinib so'rab iltimos qilamiz. Masalan, hammasi O'zbekiston Respublikasi yoshlari, fuqarolari, keksalari, ayollari bor. Iltimos sizdan. Yordam beringlar. Yordam kerak. Yordam kerak bizga. Sizlardan iltimos, mana oxirgi odamlar qolibdi, katta umidimiz, yordam kutamiz. Yordam berib yuboringizlar. Oxirgi odamimizlar qoldi mana shu yerga. Sizlardan katta iltimosimiz, yordam berib yuboringizlar. Ayollar, bolalar qolmishdi bu yerda. Mirzoyev, yordam beray. Yordam bering. Yordam beray. O'zbek 200 ga yaqin, 200 ga yaqin O'zbekiston fuqarosi qolibdi. O'zbekistondan yordam kutamiz. Yordam berib yuborsizlar. Ana mana palatkalar orqasida yana 3 palatka bor orqasida. 2-chi qator palatka. Mana 3-chi qator palatka mana. Qala milisalar bizni qoravlar yotishibdi. Xavfsizligimizni ta'minlashib. Bog'larda odam yashamaydi. Bizni o'zbeklar yo'q bu yerda. Uni gayi xodimlari kelgan. Mashinasi borlar bilan nimalardir hal qilishyapti. Şey